Prezidentga bergan sovg'asi. 10 million. Birdan 50gacha. Yangi pachkamikan u? Prezident hammasini sizga bersam bo'lardi. Bizga berasan. Ona. Katta rahmat. Rahmat, rahmat, rahmat. Voy tavba, voy tavba. Bolalar umriga, rizqiga baraka topgin Alloh. Oxiratlarini obod qilgin, jannat boshchilar qilmoqni nasib qilgin. Zurriyotlardan qori, qoriyalar, o'zlaridan chiroyli farzandlar bo'lishi nasib bo'lsin. Bizlarni hammamizni ikki dunyo saodatga yetkazgin, oxiratimizni obod qilgin. Jannat bog'chalariga hammamizni kirmoq nasib ro'zalarga. Qabr azobidan o'zing panoh bergin. O'tganlarni o'zing rahmatingga olgin. Qolmishlarga sabr jamil ato qilgin. Robbana atina fid dunya hasana va fil axirati hasanatan va qina azaban nar. Ayam bilan dadamni duosi, alhamdulillah. Keyin baqa. Sovg'alar. Bismillahirrohmanirrohim. Biz ham 17 Pro Max'larni ochib ko'raylik. Bismillah. Birov Xohlaganimiz shumidi o'zi? Bilib bizmi Bismillah. olishdi? Oh. Oh. Manga ham o'xshabdimi shu? Bismillah. Voy, yetkazib. Kim endi? Dadamizni duo qiling. Alloh rozi bo'lsin. Dadam tanasida yuribmizlar biz. Yaxshi kunlarga ishlatsin deb. Rizqini ulug' qilgin. Hamma joyda birinchi o'rinda bo'lmoq nasib ro'zlar. Amin. Zurriyotlarimizdan eng buyuk olimlar chiqish nasib qilgin. Podsholarni oldida yurish nasib qilgin hammamiz. Amin. Qiyomatda ham bizni shafoatchi qilsin ilohim Amin, bolalarimiz. amin. Zurriyotlarimiz hamma avlodimizni jannat bog'chaga kirmoqqa nasib qilsin Alloh. Amin. Amin. Bolalarim hidoyat yo'lidan adashtirmaylik. Amin. Eng olim odamlar bo'lishga yetish nasib ro'za aylaylik. Amin. Robbana atina fid dunya hasana va fil axirati hasanatan va qina azaban Bolamam bundan ham zo'r qorlar bo'lsin qanaqmi? Prezidentga bergan sovg'asi. 10 million. Birdan 50gacha. Yangi pachkamikan u? Prezident hammasini sizga bersam bo'lardi. Bizga berasan. Ona. Katta rahmat. Rahmat, rahmat, rahmat. Voy tavba, voy tavba. Bolalar umriga, rizqiga baraka topgin Alloh. Oxiratlarini obod qilgin, jannat boshchilar qilmoqni nasib qilgin. Zurriyotlardan qori, qoriyalar, o'zlaridan chiroyli farzandlar bo'lishi nasib bo'lsin. Bizlarni hammamizni ikki dunyo saodatga yetkazgin, oxiratimizni obod qilgin. Amin. Jannat bog'chalariga hammamizni kirmoq nasib ro'zalarga.